suriyada iroqda yamanda liviyada va boshqa mamlakatlarda yuz minglab mo'min musulmonlarning yostig'i quriyotgan paytida inson huquqlarini himoya qiladigan tashkilotlar lom min demasdan og'ziga tolqon sololib jim turdi endi o'zbekistonda to'rtta beshta lo'ktvas chiqib qolib huquqini talab qilsa o'zbekiston qonunida bu narsa man etilgan bo'lsa inson huquqlarini himoya qilish tashkilotlari bong urib mana bu bechoralarni huquqi o'zbekistonda poymon qilinyapti biz bularni huquqini himoya qilmasak kim huquqini himoya qiladi axir bularni biz himoya ostiga olishimiz kerak bular ham insonku bularni huquqi borku bu bularni aybimi bu deyayotganlarni o'zi aslida butbozda o'zi bachchaboz al jins kabutar kabutar ka g'oz va g'oz deyiladi jins jinsi bilan topishadi no kabutar kabutar bilan parvoz qiladi g'oz g'oz bilan parvoz qiladi ko'r ko'rni qorong'ida topadi hozir bachchabozlarni kim himoya qilayotgan bo'lsa qaysi tashkilot qaysi mamlakat bo'lsa o'sha şey mamlakat o'zi asli bachchabozlar mamlakati shuning uchun bularni himoya qilyapti lo'ttivozlar mamlakati shuning uchun ularni himoya qilyapti برادران انسان دیابند، اصلا برادران انسانی نیست.